Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 2016 yil O'zbekiston siyosiy hayotiga mamlakatning 27 yillik rahbari Islom Karimov vafot etgan yil sifatida kirgan bo'lsa, o'zbek madaniy hayoti uchun 2016 yil xalqning eng taniqli adabiyot va san'at arboblarini olib ketgan yil bo'ldi. O'zbek she'riyatiga xalq ruhidagi ma'naviy uyg'onish nafasini olib kirgan Erkin Vohidov va Abdulla Oripov aynan shu yili ketma-ket hayotdan ko'z yumdi. O'zbeklarning norasmiy gimniga aylangan O'zbegim qasidasi muallifi, O'zbekiston xalq shoiri va O'zbekiston qahramoni Erkin Vohidov og'ir xastalikdan so'ng 2016 yil 30-may kuni Toshkentda 79 yoshida vafot etdi. 31 may kuni Toshkentning atoqli O'zbek ziyolilari xilxonasi bo'lmish Chig'atoy qabristoniga dafn etilgan Vohidov vafoti munosabati bilan mamlakatning o'shandagi prezidenti Islom Karimov qisqagina ta'ziya bildirdi. Mustaqillikning ilk yillaridan toki 2010 yilga qadar siyosiy hokimiyat ardog'ida bo'lib kelgan Erkin Vohidov hayotining so'nggi yillari davomida keng jamoatchilik nazari, xususan tele va radio dasturlardan yo'qolib qolgan edi. Xalq shoiriga nisbatan uning hayoti so'ngida ko'zga tashlangan e'tiborsizlik, uning o'limidan bir necha oy o'tib, aniqrog'i Islom Karimov vafotidan so'ng Shavkat Mirziyoyev hokimiyat tepasiga kelishi bilan o'zgardi. 2003 yili O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Samarqand viloyati hokimi Shavkat Mirziyoyev nomzodini bosh vazirlikka tavsiya qilganida Mirziyoyevni qo'llab so'zga chiqqanlar orasida deputat Erkin Vohidov ham bor edi. Men Shavkat Miromonovichni 14 yildan beri shu 1989 yilda saylangan parlamentda birgalikda a'zo bo'lib, Oliy kengashda birgalikda a'zo bo'lib, o'sha vaqtdagi faoliyatidan bilaman. Ana shu kunlarda bir deputat sifatida Shavkat Miromonovichning tutgan pozitsiyasi, uning qat'iy bir xarakteri, mustahkam tutgan o'rni meni hamisha bu insonga nisbatan hurmat bilan qarashga da'vat qilardi. Shavkat Miromonovich ikkita viloyatning rahbarlik lavozimida ishlab, o'zining qobiliyatini ko'rsatdi. Bunday qat'iy xarakterli insonning yurtga kerak ekanligini his qilaman. Degan edi Oliy Majlisning Xalqaro ishlar va parlamentlararo aloqalar qo'mitasi raisi sifatida gapirgan shoir Erkin Vohidov. Prezident nazaridan qolgan Erkin Vohidov dafn marosimida o'shandagi bosh vazir Shavkat Mirziyoyevning o'zi bosh qosh bo'lgan. O'zbekiston ikkinchi prezidenti etib saylanishi bilanoq imzo chekkan ilk qarorlardan birida Mirziyoyev Erkin Vohidovning 80 yilligini mamlakat bo'ylab keng nishonlash va shoirga haykal qurish haqida farmon berdi. Xalq dono, shu bilan birga odil. Biz bir-birimizni har qancha maqtamaylik, bir-birimizga unvon va nishonlar taqmaylik. Xalq suymasa qabul qilmaydi, degan edi Erkin Vohidov. Munaqqidlar fikricha, o'zbek she'riyatiga sodda buyuklik yoxud buyuk soddalikni olib kirgan Erkin Vohidov she'rlari, uning o'limi 2016 yil kabi tugayotgan va kelajak yillar chegarasidan o'tib, yangi nasllarga ham yetib borish potensialiga ega ma'naviy merosdir. Ikkinchi jahon urushi boshlangan yilning ayni Navruz kunida nafaqat dunyoning, balki O'zbekistonning ham chekka qishlog'i Qashqadaryoning Koson tumanidagi Nekus qishlog'ida tug'ilgan Abdulla Oripov 2016 yilning 5 noyabrida o'zi ta'rif bergan sehrli diyor Amerikaning Houston shahrida vafot etdi. 75 ga kirgan shoir Texas shtatida yashayotgan qizining oldiga muolajaga borganida 3 noyabr kuni buyrak yetishmovchiligi oqibatida komaga tushib 5 noyabr kuni kasalxonada jon berdi. O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni, mustaqil O'zbekiston davlatining ilk gimn muallifi Abdulla Oripov, Erkin Vohidov kabi sotsialistik realizm qoliplariga tushib, 60-chi yillarda ko'z ocha boshlagan o'zbeklarning ma'naviy uyg'onishi jarayonini she'riyatga ko'chirgan shoir sifatida adabiyotga kirdi. Garchi Oripov she'riyat ham uning shaxsi ham turli ziddiyatli qarashlarga nishon bo'lgan bo'lsa-da, munaqqidlar ta'biricha,
Oripov o'zbek she'riyati, o'zbeklar ma'naviyatida aynan 60-70 yillardagi she'rlari bilan qoladi. Abdulla Oripov shu'rolar davrida ham, undan keyingi mustaqillik yillarida ham hukumat va xalq tomonidan ardoqlangan edi. Islom Karimov ardog'ida bo'lgan, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga rais bo'lgan Abdulla Oripov ham umrining so'nggi yillarida bu ardoq va e'tibordan mosuvo bo'lgan. Hatto uning o'z muxlislari bilan uchrashuvlarga ham izn berilmay qo'ygan edi. Erkin Vohidovdan farqli, Islom Karimov o'limiga guvoh bo'lgan Abdulla Oripov muvaqqat prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusiga asosan e'tibor bilan so'nggi yo'lga kuzatildi. 9 noyabr kuni Chig'atoyga qo'yilgan Oripov janozasida Shavkat Mirziyoyevning o'zi qo'l bog'lab turgani, uning shaniga hassos so'zlar aytgani ko'rildi. O'zbekiston qahramoni, xalq shoiri Abdulla Oripov 1941-yil Qashqadaryoda tavallud topgan. Shoirning o'nlab kitoblari nashr etilgan. Nafaqat O'zbekiston, balki qo'shni mamlakatlarda ham Abdulla Oripovni tanimagan o'zbeklarni uchratish mushkul. O'zining yaqin shogirdlari bilan suhbatlarda marhum bir necha bor bir zamonlar atrofida yurganlarning bevafoligidan noligani ham ijtimoiy tarmoqlarda yozilgan edi. Abdulla Oripov vafotidan 4 oy oldin Ozodlik muxbiri Shuhrat Bobojon bilan suhbatlashgandi. Suhbatda o'zbek she'riyatida Navoiydan keyin eng ko'p mutolaa qilingan shoir deb bilingan 75 yashar Abdulla Oripov o'zbek millatining bugungi holidan o'kinaman deb aytgandi. Abdulla Oripov o'z vaqtida unga xushomad qilgan, bugun esa unutgan shogirdlardan noligandi. Atrofda ruhan gado odamlar, ruhan mayib odamlar, ojiz odamlar, qalban qul odamlar, pishmagan qovunlar bular, tafakkur qilmaydi ular. Bular mol-mulk izidan, boylik izidan, amaldor izidan ketadi. Navoiy yoki Maxtumqulini izidan ketmaydi. Puling qancha deb so'raydi. Endi muhit shunaqa. Mashrabni osgan eldan men qadr tilarmidim, degan edi Abdulla Oripov. Shoir vafotidan 1 yil o'tib, Qarshi shahrida shoir nomidagi ona tili va adabiyotga ixtisoslashgan internat tashkil qilindi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy bog'i hududida Adiblar xiyobonini barpo etish to'g'risidagi qaroriga binoan xiyobonda milliy adabiyotning ulkan namoyandalari Ozod Sharafuddinov, Erkin Vohidov, Muhammad Yusuflar qatorida Abdulla Oripovga ham haykal o'rnatildi.